kimyoviy bog'lanish yigirma yettinchi test markaziy atomi sp uch tipda gibridlangan qutubsiz molekulani aniqlang demak markaziy atomi sp uch bo'lganlarni aniqlab chiqamiz o'zi bu yerda qaranglar kremniy to'rt oksid berilgan bu yerda esa uglerod to'rt xlorid berilgan bitta farqi shu ikkita ruscha va o'zbekchasini farqi lekin uglerod to'rt xlorid bo'lgani to'g'ri nima sababdan shunday bo'lishini demak oxirida ko'ramiz Хоп, углерод, торт оксида, да? Дэ, структура канага. Кислород, кислород, углерод, кислород, углерод, кислород, углерод, кислород, углерод, кислород, демек, углерод. uglerod kislorod mana shunaqa ketaveradi uglerod kislorod mana shunaqa davom etib ketaveradi buyog'i demak kislorod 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 bu yerda mana bu uglerodga ikkita kislorod to'g'ri keladi bu uglerodga ham xuddi shunaqa ikkita kislorod to'g'ri keldi bu uglerodga ham ikkita kislorod to'g'ri keladi va bu uglerodga ham ikkita kislorod to'g'ri keladi bunisiga ham xuddi shu ikkita kislorod to'g'ri keladi bunisiga ham ikkita kislorod to'g'ri keladi bu kislorodlar bo'lsa mana bu yondagi uglerodlarniki ularga ham ikkita kislorod to'g'ri keladi demak bu formula shunaqa formulaki bu malekulyar formula emas Ya'ni bu malekulyar modda emas o'zi bu formula empirik formula bitta uglerodga ikkita kislorod to'g'ri kelishini ko'rsatadigan imperik formula molekula bunaqa bo'lmaydi ya'ni bu molekulyar modda emas o'zi umuman atom tuzilishli modda ho'p endi gibridlanishiga qaraydigan bo'lsak to'rtta kovalent bog'lanish to'rtta kovalent bog'lanish va boshqa elektron yo'q to'rtta elektroni bor o'zi tashqi qavatda hammasi bo'lib to'rtta orbital ishtirok etsa uglerodlar s boycha gibridlangan uglerodlar s bh gibridlangan ho'p markaziy atom haqida bu demak agar molekula bo'lganda markaziy atom haqida gapirib bo'laredi bu molekulyar tuzilishli modda emas bu yerda markaziy atom haqida gapirish o'zi noto'g'ri lekin baribir agar kislorod ham masalan markazda mana bu kislorod bo'ladigan bo'lsak bu ham s gibridlangan uglerod ham kislorod ham qaysi birini olishingizdan qat'iy nazar bu yerda ikkalasi ham gibridlangan demak qutbsiz molekulani aniqlang bu molekulyar modda emas bu yerda qutb haqida gapirish noto'g'ri qutb molekulyar moddalar haqida gapiradi gapiriladi lekin bu yerda qutb yo'qligi uchun buni ham qutbsiz deb aytish mumkin masalan to'rtta valentligini полностью ishtirok etkazgan xullas bu a varianti berish bu yerda noto'g'ri b variantga qaraymiz endi a variantdagi uglerod to'rt oksidini berish bu yerda noto'g'ri b variantga qaraydigan bo'lsak karbonat angidrid karbonat angidrid qutubsiz molekula simmetrik molekula boshqa juft elektroni yo'q bu tomondan qarasangiz ham bu tomondan qarasangiz ham demak manfiy zaryad lekin s p uchmas gibridlanishi ikkita ikkita elektronni va ikkita orbitali pi bog' hosil qilishda ishtirok etgan ikkita orbitali sigma bog' hosil qilishda ishtirok etgan SP gibridlangan ikkita orbital ishtirok etgani uchun gibridlanishi sbcha emas o'sha uchun xato bo'ldi b variant sp gibridlangani uchun lekin molekula qutubsiz ho'p endi silanga qaraymiz kremniy to'rt gidrid bu molekula ham qutubsiz molekula qaysi tomondan qarasangiz ham demak simmetrik molekula boshqa juft elektron yo'q hamma tomonda vodorod bor va a, a, qutbsiz molekulani hosil qiladi to'rtta valentligini ham sigma bog'lanishda ishtirok etkazgan kremniy va gibridlanishiga qaraydigan bo'lsak sp uch to'rtta sigma bog' bo'lganligi uchun demak sp 3 gibridlangan Xo'p. endi bu to'g'ri keldi markaziy atom sp3 uch tipda gibridlangan va qutbsiz molekula silan to'g'ri keldi fosfor uch ke qaraymiz fosfor xlor 3. bu yerda fosfor hamma valentligini ishtirok etkazmagan xlor bilan bog'lanishda va bitta juft elektronni qolgan shuni hisobiga bitta juft elektronni qolgan bu molekula endi qutubli bo'ladi chunki juft elektron bor tomon alohida qutb va xlorlar bor tomon boshqa qutb bo'lib qoladi molekula simmetrik bo'lmaydi ya'ni simmetriyasiga qaraydigan bo'lsangiz ikki tomoni bir xil emas molekulani va bu qutubli degani d de variant o'sha uchun xato bo'ldi oltingugurt to'rt xloridni ham shu yerda tahlil qilib o'tib ketamiz oltingugurt to'rt xlorid ham xuddi mana bu fosfor uch xloridga o'xshaydi ya'ni to'rtta xlor va bitta juft elektron molekula qutbsiz bo'lishi uchun mana bu juft elektron iloji boricha bo'lmasligi kerak hamma valentligini ishtirok etkazgan bo'lishi kerak va shunda simmetrik molekulani olib keladi mana bu yerda simmetrik molekula juft elektron yo'qligi uchun ya'ni hamma valentligini ishtirok etkazgani uchun bu yerda esa molekula simmetrik emas o'sha uchun demak molekula qutbli bo'lib qolgan demak bulada, va, bu yerda ham xato bo'ladi va b varianti ham xato deb aytdik d ham xato bu yerda bitta to'g'ri javob bor va a, bu eng to'g'ri javob bu yerda esa nima vaziyat ozgina boshqacha chunki uglerod to'rtni to'rt turd oksidini agar a, qutubsiz molekula deb oladigan bo'lsak sp gibridlangan bu bu ham to'g'ri bo'lib qoladi agar buni yo'q molekular tuzilishli modda emas deydigan bo'lsak bu yerdagi molekular tuzilishli moddalar bilan birga berish buni o'z umuman noto'g'ri o'sha uchun uglerod to'rt oksidini bu yerda javobga qo'ymagan ma'qul edi va mana bu yerdagi oltin to'rt xloridini qo'ysa agar yaxshi bo'lardi javoblarga chunki chalg'itmaslik uchun o'quvchilarni ya'ni abituriyentlarni shu demak to'g'ri javob bu yerda kremniy to'rt bo'ladi va bu yerda uglerod to'rt oksidi emas oltin ugur to'rt xloridi bo'lishi kerak edi